assalomu alaykum kanalimiz a'zolari bugun biz sizlarga tarixdasiz yo'qolgan qirol kral va haqidagi haqidagivideoi rolik tayyorladik misr malikasi nefratitaning qachon vafot etgani noma'lum sababi uning o'limi haqida umuman ma'lumotlar uchramaydi qullar qo'zg'onini rahbari spartak Mark markkras qo'shini bilan jang paytida o'ldirilgan ammo jasadi umuman topilmaganligi uchun yakuniy xulosa yo'q uli sezirga belgiyani egallashda qarshilik qilgan gal qiroli amr o'rmon ichida g'oyib bo'ladi rim imperiyasining so'nggi imperatori romol agustol taxtdan tushirilgach otakr tomonidan Vizantiyaga yuborilganicha tarixda qaytib ko'rinish bermagan gastengiz jangida angliyani himoya qilgan garold keyingi taqdiri noma'lum u yo'q o'ldirilgan yo qochgan jasadi ham topilmagan bir yuz to'qson to'qqizinchi yil farzand qirol richard o'z jiyani arturni voris qilmoqchi bo'ladi ammo bir ming ikki yuz uchinchi yili artur to'zatdan g'oyib bo'ladi bu ishda yangi qirol ionni kuli borligi gumon qilingan bir ming ikki yuz o'ttiz sakkizinchi yil mo'g'illar bilan jangda mahbud tarobisiz yo'qoladi uning jasadi jang maydonidan topilmaydi ug'lot amiri qamariddin amir temurning bir ming uchi yuz to'qsoninchi boshqa hech kim eshitmagan inrislarga uizni egallashda qarshilik qilgan qo'zg'olonchi o'sha mashhur avanglinga bir ming to'rt yuz oltinchi yilgi jangda issiz yo'qolganicha qaytib kelmayg so'nggi vizantiya imperatori konstantin to'qqiz bir ming to'rt yuz ellik uchinchi yil poytaxtni turklardan himoya qilayotib o'ldirilgan deyiladi ammo uning jasadini hech kim topa olmagan va osmonga uchib ketgandeya ovoz qilidi marokashda musulmonlar bilan jangga chiqib 1578 yil o'ldirilgan portugal qiroli Sebastianning jasadi jang maydonida topilmaganligi uchun ilohiy hodisaga bog'lashadi ion Salvador Austrisning kemasi 1890 yil issiz yo'qoladi va hamon topilmaganligi uchun bu aslzoda o'lgan deya e'lon qilinmagan shunday qilib video roligimiz tamom bo'ldi